Ko'zni olinglar. Qo'chqoringiz yoqqan bo'lsa, layk tirsilab bosib tashlanglar. Yurakchani borib, qizartib tashlanglar. Bundan ham zo'r videolar kutib. Aka, ishqibozlarga nima deysiz? Ishqibozlarga, havas qilganlarga Alloh beradi. Hasad qilganlarga hech qachon bermaydi. Havas qilish kerak. Bu qo'y baraka, jannatdan tushgan. Biz ham havas qilganmiz, Alloh bizani qo'ramizga shunday qo'chqor berib qo'ydi. Mana, Xudoga shukur. Jonivor mana. O'zbekistonimizda zo'r ko'paysin. O'zbekiston Xudo xolisa birinchilikka chiqamiz, akalar. Mashalloh. Mana jonivor. Vatan. O'tkazdi qancha ishi boshidan. Bu vatan. Uyalmaydi o'zi yoshidan.